بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزب رضا الله سبحانه وتعالى يردان سورة خالد بر برمدت لك تنفستان كيجن سيز أعزب الله بلان ينجي داس الله سبحانه وتعالى يشود داس barchalarimiz uchun manfaatli qilgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki kuntum ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf anil wa tu'minuna billah odamlar uchun chiqarilingan eng yaxshi ummat bo'ldinglar yaxshilikka buyurasizlar yomonlikdan qaytarasizlar va allohga ki iymon keltirasizlar deydi alloh taolo ulamolar aytadiki allohga ki iymon keltirasizlar degan so'zni amri ma'ruf nahiy munkar dan keyin kelayotganligini sababi mana bu ummatni xususiyatini mana bu ummatni boshqa ummatlardan ajralib turadigan joyini alloh subhanahu va taolo bayon qilishlik uchun iymonni kerak bo'lsa nima qildi amri maruf nahiy munkardan keyin zikr qildi chunki amri maruf qilishlik nahiy munkar qilishlik mana bu islom ummatini xususiyatlaridan biri hisoblanadi mana shu ibodatni ya'ni amri maruf nahiy munkar ibodatini qoyim qilgan holda siz azizlar bilan inshaalloh kelgusida de, yangi darslarni qilishlikni de inshaalloh maqsad qildik alloh subhanahu va taolo darslarimizni davomli va manfaatli qilgan bo'lsin bugungi darsimiz unvoni tarix va tahlil deb nomlanadi bilamizki birodarlar e'londa xabar qilinganidek bugun ikki ming yigirma uchinchi yil o'n beshinchi mart mana shu kuni suriya jihodini boshlangan kuni hisoblanadi bu darsimizda suriya jihodini qisqacha boshlanishlik tarixini va mana bu jihodni shar'iy mezonga ko'ra shariat tarozisiga ko'ra joiz bo'lganmi yoki joiz bo'lmaganmi yoki alloh subhanahu va taoloni bir farzi bo'lgan ibodat bo'lganmi mana bu jihod mana shu haqida qisqacha tahlil qilib inshaalloh suhbatlashamiz ko'pchiligimizga ma'lumki birodarlar ikki ming o'ninchi yili arab diyorlarida arab davlatlarida arab bahori nomli qo'zg'olonlar yuzaga keldi mana bu qo'zg'olonlarni boshlanishligi tunis davlatida boshlangani tunisdagi xalq musulmon xalq ustilaridan hukmron bo'lib turgan zolim podshoga qarshi tinchlik namoyishlari bilan chiqishdi va mana bu namoyishlarni natijasida bin ali hukumatdan yiqitilindi undan keyin mana bu namoyishlar ya'ni arab bahori misr diyorlariga o'tdi misrda esa husni muborak boshlig edi husni muborak ham yiqitilindi keyin yaman tomonlariga ko'chdi yamanda abdulloh solih xalq tomonidan o'ldirildi undan keyin qozzafiyni o'ldirilishligi va shunaqa qilib arab diyorlarida arab bahori nomi ostida xalq o'zini ustida turgan boshliqlarga zolim podshohlarga qarshi chiqa boshladi mana bu podshohlarni asl kelib chiqishligi qayerdan edi o'zi aslida mana shu haqida qisqacha to'xtalib o'tmoqchimiz bilamizki birodarlar usmoniy xilofat suqutidan keyin musulmonlarni yerlarini bevosita bosqinchi davlatlar bosib oldi mana bu bosib olishligi to'g'ridan to'g'ri bir bosib olishligei va mana shu bosqinni qaytarishlik uchun islom ummatini ichidan mujohidlar chiqa boshladi liviya tomonlarida umar muxtor mag'ribil islomda abdulkarim xattobiy checheniston kavkaz diyorlarida imom shomil bizni diyorlarimizda ota bobolarimizni qilgan jihodlari bosmachi deb turib nomlangan ya'ni tuhmatlar bilan nomlangan bosmachi deb nomlangan jadid bobolarimizni qilgan jihodlari harakatlari mana bu harakatlar butun islom diyorlarida davom etdi biroq mana bu harakatlarni goyoki nafasini oxirgisini olayotgan bir odamga o'xshatsak bo'ladi ya'ni oxirgi nafasini chiqarib e, nafas ollyotgan odamga o'xshatsak bo'ladi chunki mana bu harakatlarni barchasi muvaffaqiyatsizlik bilan tugaganligini ko'ramiz lekin dushmanlarga qattiq zarba berdi masalan libiyada umar muxtor necha yillab jihodni olib bordi oxir oqibat kofirlar tomonidan osib o'ldirilidi xuddi shuningdek abdulkarim hattobi oxiri quvg'un qilindi imom shomil ham quvg'un qilindi bizni ota bobolarimiz jadid bobolarimiz ham qirg'in balot qilib qatl qilinindi xulosa bular katta bir qarshilikka uchragandan keyin musulmonlarni yerlariga o'zlari tomonidan tayinlangan bizni tilimiz bilan gapiradigan kerak bo'lsa o'zini musulmonman deb davo qiladigan odamlarni ya'ni yollanma o'zlari tomonidan bo'lgan tog'utlarni zolimlarni qoldirib ketdi mana bular bir necha vaqt musulmonlarni aldashlikka erishdi xususan arab diyorlarida bir qancha vaqt arab diyorlaridagi musulmonlar bularni o'zlarini haqiqiy musulmon boshliqlari deb turib o'ylashgan edi lekin asta asta vaqt o'tgandan keyin xalqni ko'zi ochila boshladi bular ana shu bosqinchi davlatlarni arab diyorlaridagi musulmonlarni diyorlaridagi malay bir hukumatlari ekanligini xalq bila boshladi shunday qilib arab bahori ikki ming o'ninchi yilda arab bahori bo'lib o'tdi va bir qancha hozirda aytib o'tganimizdek tovutlar zolimlar yiqitilindi va xuddi shuningdek ikki ming o'n birinchi yili mana bu arab bahori suriyaga ham ko'chib o'tdi suriyada arab bahorini boshlanishligini ya'ni zolim hukumatga qarshi noroziliklarni boshlanishligi mana shu kunda ya'ni o'n beshinchi mart kuni ikki ming o'n birinchi yili o'n beshinchi mart kuni damashqda hamidiya bozorida boshlangan edi hamidiya bozorida xalq to'planib mana shu asad rejimiga o'zini noroziligini bildirib tinchlik namoyishiga chiqqan edi mana bu namoyishni natijasi nima bo'ldi mana bu namoyishga chiqqan musulmon xalq ushlab olib ketilindi odamlar turmalarga tiqilindi azoblar berilindi va ana shu namoyishga qatnashganlarni haligacha daraklari yo'q aksarini haligacha daraklari yo'q va mana bu namoyishni ta'siri butun suriya diyorlariga asta asta yoyila boshladi o'n sakkizinchi mart kuni ya'ni ikki kun o'tib dar'ada ham norozilik harakatlari boshlandi mana bu norozilik harakatlarini boshlanishligini birinchi ko'rinishi maktab bolalari o'spirim yosh bolalar devorlarga maktabni de devorlariga aja davra doktor e doktor endi seni navbating keldi degan mazmunda ya'ni doktor deganda basharni nazarda tutgan holatlarda endi, endi seni navbating keldi endi sen ham yiqitilasan degan mazmunda yozuvlarni devorlarga yozishdi işte. mana shu devorga yozgan yoshlarni o'spirim bolalarni maktab bolalarini suriyani maxsus bo'limlari olib ketib ana shu bolalarni qiynoqlariga nimalarga soldi bu bolalarni ota onasi tabiiyki ota onasi u bolalarni so'rab turmalarga borganda bolalar ota onalariga qaytarib berilinmagan hatto shunaqa gap aytilinganki bu gap suriyada mashhur gap ya'ni aytishganki sizlar bu bolalaringlarni unutinglar sizlar o'zinglarga boshqa bola tug'ib olinglar agar eringlar tug'dirolmayotgan bo'lsa biz sizlarni boshqa bola tug'dirib beramiz basharga itoat qiladigan davlatga bo'yinsunadigan bolalarni biz o'zimiz tug'dirib beramiz kelinglar deb turib nima qildi ana shu ayollarga haqorat haqorattomuz mana bu haqorat gaplarni aytgandan keyin xalq oyoqqa tura boshlab darani dara shahrining ichida norozilik harakatlari kuchaya boshladi mana shu qamalingan yosh maktab bolalarini ozod qilishlikni talab qilib mana shu noroziliklar bo'lib turgan bir vaqtda ana shu noroziliklar tomon ketayotgan bir bola bor edi bu bolani yoshi a shu vaqtda o'n uch yashar bir ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yil tug'ingan hamzal xotib degan bir yosh bola shu namoyish tomon ketayotganda yo'lda postda to'xtatilib ana yani shu bola tushirib qolinadida va turmaga olib ketiladi va ana shu turmada unga azoblar berilib turib jasadi ota onasiga topshiriladi jasadini olinganda hamzal xotibni ikki yonboshiga ya'ni ikki bilagiga ikkita o'q va ko'kragiga bitta o'q tekkan holatda bo'yni sindirilngan va erkaklik a'zosi jinsiy a'zosi kesilingan holatda ota onasiga topshiriladi mana bu voqea mana bu hodisa suriyadagi inqilobni boshlanishligi desak ham bo'ladi ya'ni suriya jihodini boshlanishligiga asosiy sabab bo'lgan narsa hamzal xotib shahodati hamzal xotibga qilingan ki berilgan azoblar va hamzal xotibga qilingan ki tojovuzlar sabab bo'ldi va mana bu narsa suriya xalqi ichida suriyani boshqa viloyatlarini ichida keng yoyilib ketdi mana bu bo'lgan voqea keyin xalq damashqda bo'lsin boshqa halabda bo'lsin boshqa bir viloyatlarda tinchlik namoyishlariga chiqa boshladi mana bu namoyishlar hozir aytib o'tganimdek tinchlik ko'rinishlikda edi biroq mana bu tinchlik namoyishlariga chiqqan xalqni basharni askarlari otishni boshladi xususan otgan askarlar alaviy toifasiga nusariy toifasiga ya'ni bashar toifasiga mansub bo'lgan askarlar edi zobitlar edi va xalqni tinch ya'ni qo'lida hech qanaqa quroli bo'lmagan xalqni qirg'in borot qilishni boshladi mana shunda suriya armiyasini ichidagi o'zi sunniy bo'lgan ya'ni o'zi ota onasi sunniy bo'lgan ba'zi bir askarlar insofli askarlar xalqni otishlikdan bosh tortishdi chunki tevadan buyruq bo'lgandiki mitingga chiqqan namoyishga chiqqan hammani qilishlik buyruq bo'lgan lekin mana bu ayrim insofli bo'lgan sunniy bo'lgan askarlar xalqni otishlikdan bosh tortishdi mana bular qurollari bilan xalq tomon o'tishdi xalq tomoniga o'tib olishdi va xalqni mana shu namoyishlarni qurollangan holatda nima qilishardi basharni askarlardan himoya qilishardi mana bu qirg'in borot davom etgandan keyin ya'ni namoyishga chiqqanlarni otib o'ldirishlik davom etgandan keyin ajrab chiqqan sun'iy askarlar bor va xalqni ham o'ziga yarasha nima qurollari bor va xalq mana bu otishlarga qarshi mana bu zulmlarga qarshi endi buni buyog'iga nima qilishni boshladi javob qaytarishlikni boshladi javob qaytarishlik ikki ming o'n ikkinchi yili yigirmanchi avgustdan boshlandi ya'ni avgust oyidan boshlandi avgust oyidan qurolli hujumga qarshi qurollangan difo holati xalq tomonidan yuzaga keldi va xalq o'zini himoya qilishlik uchun qo'liga qurol olishlikka majbur bo'ldi shunday qilib xalq ikki yil davomida basharga qarshi kurash olib bordi to ikki ming o'n beshinchi yilga qadar basharni deyarli yiqitib bo'lgan edi ya'ni basharni armiyasi zaiflashib yiqilib qolgan bir holatda edi va lekin ikki ming o'n beshinchi yili aniqroq qilib aytadigan bo'lsak ikki ming o'n beshinchi yil o'ttizinchi sentyabrdan boshlab rossiya birinchi havo hujumlarini xalqni ustidan amalga oshirdi ya'ni ikki ming o'n beshinchi yildan birinchi bo'lib rossiya amaliy ravishda basharni rejimiga yani nizomiga yordamga keldi undan keyin esa eron bu tomondan yordamga keldi shunday qilib turib ikki ming o'n beshinchi yildan yana qaytadan basharni nizomini qayta tikalashlik uchun harakatni rossiya va eron ikki ming o'n beshinchi yilda boshlab berdi mana bundan keyin ya'ni xususan ikki ming o'n to'rtinchi yillardan boshlab suriya xalqiga e, yordam berishlikka ya'ni shom xalqiga musulmon xalqqa yordam berishlik uchun boshqa diyorlardan musulmonlar hijrat qilib kela boshladi xalqni zolim basharaga qilayotgan mana bu kurashiga xalq tomonida turib yoki yordam berib turdi va alhamdulillah allohga hamdlar bo'lsinki mana bu yil shom jihodini boshlanganiga suriya jihodini boshlanganiga o'n ikki yil bo'lyapti ana shu ya'ni, yani hijrat qilib kelgan mujohidlar hali hanuz xalqni oldida turib mana bu mijodalarda mana bu kurashda xalqqa ko'maklarini e, ayamayapti biz aytib o'tdikki birodarlar xalq ikki ming o'n ikkinchi yildan boshlab qo'liga qurol olishlikni boshladi undan oldin esa tinchlik ko'rinishida mana bu nizomga mana bu rejimga zolim rejimga qarshi namoyishlarni qildi deb aytib o'tdik endi birodarlar shu voqealarni hodisalarni shar'iy tarozi bilan o'lchasak ya'ni o'rtada turgan holda ya'ni ikki tomonga ham yonbosmagan holda shar'iy tarozilar bilan shar'iy qoidalar bilan mana bu xalqni shu noroziliklarga chiqishliklari shar'an to'g'ri edimi va hatto aytib o'tdikki ikki ming o'n ikkinchi yildan boshlab qurolli harakat boshlandi mana shu qo'llariga qurol olib turib xalq asad rejimiga qarshi o'zlarini shu zolim podshosiga qarshi zolim prezidentiga qarshi qurol ko'tarib chiqishligi va ana shuni hukumatini yiqitishlik uchun mana o'n ikki yildan beri jang ketyapti mana shu jangni qilishliklari shar'an to'g'ri edimi degan savol tug'iladi mana bu savol ichkaridagi mujohid birodarlardan tug'ilmasligi mumkin chunki bular jihod maydonlariga shu narsani haq deb mana bu xalqni olib borayotgan jihodini zulmga qarshi qilayotgan jihodini haq deb qanoat qilganligi uchun ham bularni safida turib yordam berishlik uchun hijrat qilib jihodini qilyapti va lekin tashqarida turgan odamlardan savol tug'iladiki bularni o'zi qilgan ya'ni xalqni qilayotgan harakati o'zi aslida shar'iy ma'noda qanandaqa edi hukmi degan nimani adolat bilan mana bu masalani qisqacha tahlil qilib chiqamiz avvalo xalq basharni hukumatiga norozi bo'lib chiqishligini asosiy sababi basharni o'zini va basharni hukumatini kofirligi edi bashar ulamolar buni kofirligi borasida umuman ixtilof qilmagan balki uni kofirligi borasida ittifoq qilgan kofirlar turidan bu bashar va uni atrofidagilar va hukumatni aksari alaviy toifasiga nusariy toifasiga mansub bo'lgan odamlar ulamolar esa alaviy toifasini takfir qilishga ittifoq qiladi hech qaysi ulamo alaviylarni nusariyalarni kofir emas degan ulamo yo'q shariatda esa kofir poshshoni nima qilinadi tushiriladi agar kofir hukmdor bo'ladigan bo'lsa musulmonlar o'zlariga kofir hukmdorni bo'lishligiga izn bermaydi kofir hukmdorni tushirishligi shar'an ularni zimmasiga farz bo'ladi nabiy sallallohu alayhi aytadilar illa antaro kufron vassallam agar ochiq kufr ko'radigan bo'lsanglar boshliqlarga qarshi chiqinglar deydi buni kufri ochiq ya'ni quyosh qanday bir yorqin bo'ladigan bo'lsa yorug' bo'ladigan bo'lsa buni kufri xuddi shunday yorug' bo'lgan zolim to'ut hisoblanadi bashar hozir aytib o'tganimizdek bu alaviy toifasiga mansub dedik o'zi ham alaviy e, alaviylarni e'tiqodi nima alaviylarni e'tiqodi borasida qisqacha to'xtalib o'tsak alaviylarni e'tiqodini boshlanishligi hijriy uchinchi asrlarga qaytadi bu e'tiqodni yani boshida turgan odam boshlab bergan odam muhammad ibn nusayr degan odam bu payg'ambarlikni davo qilgan menga risola kelgan menga vahiy tushadi deb turib payg'ambarlikni davo qilgan odam bo'lgan ikki yuz saksoninchi hijriy yilda o'lgan va mana shu o'zini aqidasiga odamlarni davat qilgan va ayrim odamlar buni aqidasiga ergashgan buni aqidasini xulosasi nima buni aqidasini nima narsani o'z ichiga olgan birinchidan ular ya'ni alaviylar musayriyalar ali roziyallohu anhuni xudo deb biladi ya'ni ali roziyallohu anhu bu olloh deb turib davo qilishadi bu narsada ikkinchidan ali roziyallohu anhuni o'ldirgan abdurahmon ibn muljimni maqtashadi va buni haqqiga duolar qilishadi nimaga chunki aytishadiki ali mana bu jasadda edi ya'ni xudo alining jasadida edi ali o'ldirilishligi bilan xudo mana bu jasaddan nima bo'ldi deydi chiqib ketdi deydi chiqib bulutlarga o'rnashdi deydi shuning uchun alaviylarni e'tiqodini sarilar e'tiqodida agar ular bulutni ko'rib qoladigan bo'lsa assalomu alayka ya abul husayn deydi abu husayn senga ollohni salomi bo'lsin deb turib nima qilishadi senga salom bo'lsin deydi nimaga chunki ali roziyallohu anhuni bulutlarda yashaydi keyin aroqni halol sanashadi nusariyalar va wow, shu yuzasidan uzumni juda bir e, mo'tabar muqaddas bir meva deb turib bilishadi namoz o'qishadi va lekin namozlarida sajda bo'lmagan namozni o'qishadi o'zlariga xos bo'lgan bir namoz borki u namozda umuman sajda yo'q hajga borishlikni kufr deb biladi kim hajga boradigan bo'lsa ularni e'tiqodi bo'yicha kofir bo'ladi deydi ro'zani esa ro'zani faqatgina ayollardan uzoqlashishlik deb turib biladi yeb ichish ro'za oyi keladigan bo'lsa ham aytishadiki ro'za bu faqatgina ayollarga yaqinlik qilmaslik kerak bo'ldi boshqa narsani qilib yursa bo'laardi yeb ichib yursa bo'laveradieyi yana ularni e'tiqodlaridan ular na shahodatga na namozga iymon keltirishmaydi na ro'zaga na zakotga zakot umuman berishmaydi na hajda hozir aytib o'tganimizdek na tahoratni bilmaydi va na g'usulni bilmaydi va na janobatdan qanday qilib poklanishni bilmaydi ularda janobat ahkomlari degan narsa umuman yo'q tahorat degan narsa umuman yo'q nusariyalarni e'tiqodida va yana ularni yani y buzuq e'tiqodlaridan odam o'ladigan bo'lsa uni ruhi boshqa odamga o'tadi deydi ya'ni bu g'irt majusiylarni e'tiqodi bilan bir xil bo'lgan e'tiqod yana ularni botil e'tiqodlaridan umar roziyallohu anhuni qatl qilingan kunni bayram qilishadi umumiy nasroniylarni bayramlarini ham bayram qilishadi majusiylarni bayramlarini ham bayram qilishadi va umar roziyallohu anhuni o'ldirilgan kuni asosiy bayramlari deb turib mana bu kunni bayram qilishadi shu aqidalarni o'z ichiga olgan nusariy e'tiqod shundan kelib chiqib turib ulamolar mana bu toifani bil ittifoq kofir deb atagan murtad deb atagan ibn i aytadilarki o'zlarini nusariyatmiz deb turib aytadiganlarni kufri yahud va nasololarni kufridan ko'ra battarroqdir deydi balki ularni kufri aksar mushriklarning kufridan ko'ra battarroqdir yomonroqdir va ularni musulmonlarga qilgan zarari mo'g'ullarni qilgan zarardan ko'ra yomonroqdir ular doimo musulmonlarga qarshi bo'lgan toifa bilandir ular nasroniylar bilan musulmonlarga qarshi bo'lishlik nasroniylar bilan birgadir deydi iroqda xalifani o'ldirishligining asl sababi ham mana shularning yordami bilan bo'lgandir deydi de hatto masalan tarixga qaytadigan bo'lsak usmoniy xilofatni bosib olinishligida ham nusariya toifasini juda ham katta hissasi bor chunki bular o'rta yer dengiz atrofida yashashgan ana shu dengiz tomondan g'arbliklarni flotlari kirib kelishligiga nusariya toifasi yo'l ochib bergan hanafiy mazhabi ulamolaridan ibn i aytadilarki butuparastlarga nikohlanishlik harom qilinadi de deydi xuddi shularni jumlasidanki nusayriyalarga uylanishlik ham harom qilinadi deydi ya'ni hanafiy mazhabida nusayriyalar butparastlar bilan bir xil budparastlar bilan bir xil hukmda bo'ladi va hanafiy mazhabida eng qattiq mazhab hanafiy mazhabiki alaviylarga oid bo'lgan qovullarda hanafiy mazhabida kim alaviyni ko'rsa nusariyni ko'rsa o'ldirishlik kerak deydi o'ldirmasa gunohkor bo'ladi agar qodir bo'lib turib o'ldirmaydigan bo'lsa gunohkor bo'ladi deydi basharni e'tiqodi basharni toifasi va hozirda shu suriya hukumatini yani ustida turganlar mana shu alaviy toifaga mansub bo'lgan kofirlar hisoblanadi shuning uchun mana bu xalqni bu basharga qarshi chiqishligi basharni oldin otasiga ham qarshi chiqishgan suriya xalqi chunki suriya xalqini to'qson besh foizi ahli sunnaa jamoa hisoblanadi musulmonlar hisoblanadi mana shu toifani olib tashlashlik uchun yetmishinchi yillari basharni otasiga ham qarshi chiqdi xalq va lekin xalqni nima qildi bir kunni ichida yigirma minglagan hamma xalqini qirib tashladi qarshi chiqqan xalqni bashar ham otasini nima qilyapti qilgan ishini davom ettiryapti ya'ni demak xalqni o'zini hukmdor bo'lib turgan kofir tog'ut bo'lgan zolim podhshosiga qarshi chiqishligi bu sharan to'g'ri bo'lgan va vojib bo'lgan narsa hisoblanadi ulamolar aytadiki aytadilarki

ba'zilar murtad deydi ba'zilar esa bular o'zi asli islomga kirmagan deydi bular murtad ham emas deydi bu esa ikkala narsani jamlagan o'zi oz aslida kofir va alloh taoloni shariatini ham nima qilgan o'zgartirgan kufrga olib borguvchi bo'lgan bidatni qilgan bo'lsa ya'ni dindan chiqaradigan bidatni qilgan bo'lsa u viloyatdan ya'ni hokimlikdan nima bo'ladi mosvo bo'ladi hokimlikdan u chiqib ketadi va unga itoat qilishlik soqit bo'ladi unga itoat qilib bo'lmaydi va musulmonlar unga qarshi chiqishlik kerak bo'ladi va odil bo'lgan boshliqni hukmdorni olib kelishlik kerak bo'ladi agar mana bu narsani ana shu xalqni o'zi qil olmasdan ularni ichidagi bitta toifasi qila oladigan bo'lsa ana yani shu toifa ana yani shu zolim tog'ut kofir boshliqqa qarshi chiqishlik kerak bo'ladi deydi ibn hajar rasqoai aytadilarki yanazilul bil kufri ijmaan deydi ulamolarni ijmosi bilan agar hukmdor kofir bo'ladigan bo'lsa u hukmdorlikdan uloqtiriladi tushiriladi deydi har bitta musulmon mana shu narsaga qoyin bo'lishlik kerak har bitta musulmon mana shu kofir bo'lgan boshliqni ketkazishlikka harakat qilishlik kerak hozir aytib o'tganimizdek bu borada ya'ni ko'plab naqllarni keltirsak bo'ladi ya'ni agarbo hukmdor kofir bo'ladigan bo'lsa yoki olloh taoloni shariatini o'zgartirgan holatda o'zicha to'qima shariatni to'qima qonunlarni keltirib chiqaradigan bo'lsa mana bu kofir bo'lgan hukmdorni uloqtiriladi biz aytamiz doim to'g'rimi kishi o'zini nafsini tarbiya qilish kerak kishi o'zini iymonini tarbiya qilishlik kerak deymiz nafs nima bilan tarbiyaladi iymon nima bilan tarbiyalanadi nafs shaytondan tarbiyalanadi iymon iymonni yani zaiflashtiruvchi bo'lgan shaytonni makrlaridan shaytonni vasvasalaridan insonni qalbi tozalanadi inson musulmon odam qalbini shaytondan va nafsdan poklasayu va lekin maishiy hayotini kunlik hayotini kofirlarni boshqaruviga berib qo'ysa mana shu narsa musulmon odamdan sodir bo'ladimi albatta sodir bo'lmaydi islom mana bu narsaga rozi bo'lmaydi musulmon odam qalbida yomonlikka qarshi shaytonga qarshi urushsayu va lekin o'zini ustidan kofirni hukmron bo'lib turishligini va o'zini maishiy şey hayotida kufriy qonunlarni tadbiq qilishligi musulmon odam yo'l qo'ymaydimi mana bu narsalarga shuning uchun islomdagi ijmo qilingan narsaki agar boshliq agar kofir bo'ladigan bo'lsa uni uloqtirilishlik kerak bo'ladi uni tushirishlik kerak bo'ladi qodir bo'ladigan bo'lsa agar bir toifa shu narsaga qodir bo'ladigan bo'lsa ana shu toifa qarshi chiqishlik kerak bo'ladi shuning uchun suriya jihodida xalqni basharga qarshi bo'lgan chiqishi ya'ni xuruj qilishligi mana bu narsa shar'an joiz bo'lgan narsa hisoblanadi keyingi nimasi sababi ya'ni xalqni qarshi chiqishlikdagi sababi bu islom hukmini o'zgartirib alloh Allah taoloni shariatiga bo'yinsunmasdan o'zicha bir qonunlarni to'qib olganligi va to'qima qonunlarni xalq ustida tadbiq qilganligi mana bu ham chiqishlik uchun arziguli bo'lgan narsa mana bu, bu ham ya'ni agar ollohni shariatini o'zgartiriladigan bo'lsa musulmon xalq mana yani shu boshliqni hukmdorni o'zini joyida mansabidan uloqtirishlik kerak bo'ladi basharni hukumatni boshqaruvidagi partiyasi hizbul bas ya'ni uyg'onish partiyasi deb ataladi mana bu partiya g'irt kofir partiya yani butun hozirdagi mosir ulamolar mana bu partiyani dindan chiqqan partiya deb turib nomlaydi mana shu partiyani kattalarini bir gapi borki la men basni ya'ni mana shu partiyani ollohni qo'yib uni rob deb bildim uni sherigi yo'qdir va arablikni ya'ni bular arablarni birlashuviga chaqiradigan bir, bir partiyaki men urubani ya'ni arablarni birlashuviigini bir din deb bildimki mana bu dindan boshqa din yo'qdir deb bular mana shu narsani ya'ni xususan suriyada mana shu hozir aytilingan bularni kufriy baytlarini maktab bolalariga bular o'rgatardi hozirda ana shu basharni nimasida maktablarda o'qigan odamlardan so'rasangiz mana shu she'rda hammasiga yodlattirgizgan ollohdan boshqa iloh yo'q deyishni işte, o'rniga mana shu partiyadan boshqa iloh yo'q deb turib ochiqdan ochiq mana bu kufrlarni tadbiq qilgan bu ikkinchi sababi ya'ni alloh taoloni hukmi bilan hukm qilmasdan o'zini basiy ya'ni kufriy partiyasi bilan hukm qilganligi xalqni chiqishligiga sabab bo'ladigan shar'iy sabablardan biri hisoblanadi uchinchi ya'ni asosiy sabablardan biri bu xalqni qirg'in balot qilganligi buni otasi hukumatni olgan paytdan boshlab hofizil asad hukumatni hukumatni olgandan boshlab musulmon xalq suriyada qirg'in balot qilingan turmalarda o'ldirilgan hozir aytib o'tganimizdek yetmishinchi yillarda nechi minglagan musulmonni yostig'i quritilingan basharni xalqqa qilgan zulmi suriya jihodi boshlanishligidayoq hozir aytib o'tganimizdek tinch xalqni qurolsiz bo'lgan xalqni qirg'in barot qilgan hozirgi vaqtimizga kelib turib ya'ni o'n ikki yil bo'lyapti suriya xalqidan basharni qo'lida o'ldirilgan xalq bir millionga yetdi bir million musulmon xalqi qatl qilindi basharni qo'lidan besh million musulmon xalq mana shuni zulmidan qochib suriyani tark qilib shom shomdiyorlarni tark qilib turkiyalarda yevropa boshqa diyorlarda besh million musulmon xalq sarson bo'lib yuribdi kofirlarni o'zlarini bergan tadqiqotlariga ko'ra ya'ni hisobotlariga ko'ra suriyada o'ldirilgan bolalarni soni o'ttiz mingdan oshadi o'ttiz mingdan oshadi o'ttiz ming min ikki yuz to'qson bitta yosh bola o'ldirilgan nechi minglagan besh ming ikki yuzta yosh bola hozirgi paytimizgacha hali balog'at yoshiga yetmagan bolalar besh ming ikki yuzta yosh bola hozirgacha turmada qamoqlarda o'tiribdi o'n besh mingdan ziyod muslima opa singillarimiz basharni turmalarda qamoqlarda o'tiribdi mana bu narsa qo'lga qurol olishlik uchun yetarli sabab emasmi musulmon xalqi uchun yetarli sabab va qo'liga qurol olishligi vojib bo'lgan bir sabab o'zini difo qilishlik uchun o'zini jonini molini nomusini difo qilishlik uchun xalq qo'liga qurol olishligi shar'an vojib edi xalqni zimmasida va alhamdulillah qo'liga qurol oldi vakurashdi o'n ikki yil mobaynida va qisman bo'lsa ham suriyani bir shimoli mintaqasida yani idlib mintaqalari va boshqa mintaqalarda besh million xalq alhamdulillah hozirga kelib basharni zulmi ostida emas balki mujohidlarni boshqaruvi ostida tinch hayotini islomiy bir hayotini nima qilyapti kechiryapti mana bu narsa jihodni fazilatidan mana bu narsa mujohidlarni bu joyda to'kkan qonlari tufayli va mana shu kurashda davom etayotganligi tufayli alhamdulillah xalq وزن إسلام بلن يشيبت الله سبحانه وتعالى يتكلم وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل من لدنك نصيرا سلرقى نما الله يولد لنسا يوكي لدن لن erkak va ayollar yosh bolalardan iborat zaiflar yo'lida jangqilinglar deyilnsa yerga yopishib oldinglar deydi alloh taolo ular shunday deyaptilarki ya'ni ana shu şu zaiflar shunday deyaptilarki parvardigoro bizlarni mana shu ahli zolim bo'lgan ya'ni zolim hukmdorlari bo'lgan zolim boshliqlari bo'lgan shahardan bizlarni chiqargin o'zing tomondan bizga bir vali o'zing tomondan bizga bir yordamchi ato etgin deb duo qilayotgan shunday zaiflar ayollar yosh bolalar qariyalar yo'lida jang qilmayapsizlar deyapti olloh subhanaa taolo mana bu narsa xitob butun islom ummatiga bo'lgan xitob mana bu xitob qiyomatgacha qoladi biz mana shu joydan turgan holatda ya'ni shom diyoridan turgan holatda mana shu xitobni yana o'n ikki yil o'tib yana takrorlaymizki nima bo'ldi sizlarga ey musulmon birodarlar ollohning yo'lida jang qilmayapsizlar mana shu zaiflar yo'lida ayollar yosh bolalar yo'lida jang qilmayapsizlar sizlarga nima bo'ldi mana bu kurashni haqiqatini haligacha anglamayapsizlarmi sizlarga nima bo'ldi bir million o'ldirilgan xalqni kim tomonidan o'ldirilganligini nahotki hozirgacha ko'r olmayotgan bo'lsanglar sizlarga nima bo'ldi basharni turmalarida yotgan muslima opa singillaringlarni his qila olmayapsizlar agar his olmayotgan bo'lsangiz bilingki siz mana bu jasadga mansub emassiz ummat degan jasadga mansub emassiz nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki islom ummati bir jasad kabidir agar bir joyi shikoyat qiladigan bo'lsa boshqa joyi ham shikoyat qiladi ya'ni bitta joyini alamini boshqa joyi his qiladi agar siz alamni his qilmayotgan bo'lsangiz siz mana bu jasaddan emassiz alloh subhanau va taolo barchalarimizni musulmonlarni alamlari uchun alamlanadiganlardan qilgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo mana shu alam va stamlarni zulmlarni tug'yonlarni alloh taolo islom ummatidan ko'targan bo'lsin demak birodarlar suriya jihodini qisqacha tarixini aytib o'tdik va mana shu jihodni shar'iy tarozi bilan o'lchagan holatda shar'an farz ekanligini va mana shu xalq to'g'ri qilganligini va mana shu xalq haligacha qo'lidagi qurolini qo'ymasdan mana shu basharga qarshi kurashida mujodalasida ketar ekan haq ustida turganligini qisqacha bayon qildik kim nimalar desa desin ollohni kitobi payg'ambar alayhissalomni sunnati va berkitib bo'lmaydigan haqiqat quyoshni nuri kabi yorqin bo'lgan ochiq haqiqatlar guvoh bo'lib turibdi shomdagi bo'layotgan voqea hodisalarga mana bu jihod haq mana bu xalqni shom xalqini basharga qarshi kofir zolim bo'lgan basharga qarshi qilayotgan mujodalasi kurashi haq haq bo'lgandan keyin alloh subhana va taolo mana bu kurashda alloh olloh albatta musulmonlarga nusrat beradi mana bu jangda albatta alloh subhanahu va taolo musulmonlarni qo'llab quvvatlaydi nimaga chunki bularni kurashi bularni jihodi shar'iy jihod shariatga muvofiq bo'lgan jihod va shariat talab qilgan jihod yana alloh subhanahu va taolo shom xalqiga yordam beradi faqat ularni qilayotgan ishini haqligi va to'g'riligi yuzasidan balki alloh subhanahu va taolo o'zi shom xalqini kafirligiga olganligi uchun ham alloh subhanahu va taolo shom xalqiga yordam beradi alayhi allallohualayhivasalam albatta olloh shom va shom ahlini o'z kafilligiga oldi shom va shom ahli alloh subhanau va taoloni kafilligida ollohni kafilligida bo'lgan odamlar esa hech qachon olloh ularni zoya qilmaydi alloh subhanahu va taolo islom ummatiga o'zi nusrat bergan bo'lsin islom ummatidan mana shu zulmlarni daf qilishlik uchun harakat qilayotgan مجاهدنا الله سبحانه وتعالى وزا صابت قدم قيام موسن جزاكم الله خيرا برادر لر وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته